Mana aka, qirg'iz порода molimiz, 3 tug'ishga mana. KG mana aka. Haqiqiy toza Qirg'izistonni moli mana chiplari bilan aka. Kallalarni qarang mana. Hamma yo'q joyida, yuvoshligi ham o'ta zo'r aka. Bundan oldingisida 15 dan tevasi sut bergan mol aka. Mana chandirlar aka. Uzog'i 20 kunda tug'adi. Mana qarang. Haqiqiy chandirli mol aka. U baraka yelinlari ham bor ikkita aka, 6 ta yelin mana. Haqiqiy dehqonni moli aka. Mana ena aka. Tang'asini unda. Bu tomonida ham mana tang'asi bor. Bolasini ko'ryapsizmi aka? Mana chiqib yotibdi, o'ta katta bolasi ham. Mana kallalar haqiqiy 3 tug'ishga mol aka.